верните нам этот парк. Сохраните, пожалуйста. Agar bu yerda birorta daraxt kesilgudek bo'lsa, men iste'foga chiqaman. 13 fevral kuni Moviy gumbazlar xiyobonining saqlanib qolishi tarafdorlari bilan uchrashuvda poytaxt hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev ana shunday so'zlarni tilga olgan. Hokimning bu gaplari yashil hududning taqdiridan xavotirga tushgan odamlarni qanchalik tinchlantira oldi? Men umuman ishonmayman. Chunki u baribir qurilish ishlari bo'lgandan keyin atrofdagi daraxtlayam, yerlayam, hammasi osunsin bo'la. Toshkent markazida joylashgan Moviy gumbazlar xiyobonining bir qismida mamlakat mustaqilligining 30 yilligiga bag'ishlab istiqlol majmuasini barpo etish rejasi ko'plab o'zbekistonliklarni xavotirga solib qo'ygan. Faollar xiyobonni saqlab qolish yo'lida petitsiya e'lon qilib, imzo yig'a boshlaganlar. Hokim Ortiqxo'jayev 13 fevral kuni majmuani qurish chog'ida daraxtlarga ziyon yetkazilmasligini qayta-qayta ta'kidlaganiga qaramay, faollar imzo yig'ish jarayonini to'xtatmaganlar. Bu yerda qurilgan majmualar hammasi qoladi, shu bo'sh joyi o'ziga istiqlol qo'yiladi. Boshqa hech qanaqa daraxtlarga ziyon yetmaydi. Hokim va'dalarini eshitdik, bu yerda faollar hatto ishonmasligini ham aytdik biz. Mana shu yerda sababi bu hech qanaqa rasmiy hujjatga kirmaydi deb hisoblaymiz va'dalar, chunki bizani O'zbekistonda bunaqa va'dalarni ko'p eshitib kelganmiz shu kunlarga qadar. Bu daraxtlar kesilishi birinchi yil hammas kuzatilishi, ommaviy tartibda buzilishi bu odatiy holga tus olgan. Biz yoshligimizda, men hozir 65 yoshda bo'lsam, studentlik paytimizdan kelardik betga. Bu ham shikastlanadi. Men ishonmayman shu gaplariga umuman. Xiyobonning saqlanib qolishi tarafdorlari orasida ayniqsa yoshlar ko'p ekani ko'zga tashlanadi. В общем, я считаю этот парк общественным достоянием, поэтому я ассоциирую отбирание этого места у людей с отбиранием у людей свободы, потому что у людей есть свобода в любое время гулять с родными, с близкими, с любимыми людьми, с семьей. Поэтому я бы хотел очень, чтобы органы, обеспечивающие безопасность, не отбирали у людей эту свободу. Фаоллардың сөзлерге көрі, мови гумбазлар шахарда сақланып қолген кәм солли яшыл худутлардан бірі. Ва оны асырап қолыш, борген сары хавасы ифласланып борайоткен пайтақт келеджегі үчін жуда мұхым. Здесь очень редкие растения, здесь белки, здесь птицы, здесь дети отдыхают, здесь вообще хорошее место отдыха для людей. Таких мест у нас больше нету. Осталось одно. Петиция үчін имза йығайотканлар қатарда болген Пётр, адамларда табиятны асырашке болген іштияк, сонгі вақтларда анчайын жанланганы, өз фікріні ачық білдіріш йолыдаге қорку, йоқалы барайотканы, хақадаге апырады. Я просто рад тому, что люди даже в дождливую погоду не оставались, да, дома, и сейчас, естественно. Такой прекрасный день, в такое прекрасное место приходят и отдают свой голос. 13 февраль күні Джахангир Ортхожаев өзі хам хиябанны асырап полиш тарафтары екенінні білдірген. Уның бұндай сөзлерге ишанчсізлік кайфияты хазырча юқарлигіге карамай фаоллар хакимнің адамлар талабыға кулақ тұткені үмітбақш вақия болды дейділер. Хакимі бұр жүрәт топып кейгерлеріні olqishlayman ochuvga. Bundan xalq xursand bo'ldi, chindan ham xursand bo'ldi. Chunki bu shaxsan men birinchi marta guvoh bo'lishim, shahar hokimi birinchi marta bunchalar ko'p xalqqa oldida qo'rqmasdan, tabir joiz bo'lsa, jur'at topib, har qanaqa savolni eshitaman deb kelganlari olqishga sazovor lekin.